Birga borki, bu dünyo misoli qurilayotgan bir imorat, yaxshi inson shu imoratning rivoji uchun bir g'isht qo'yib o'tadi, yomon inson shu imorat rivojidan bir g'ishtni ko'chirib o'tadi degan. Zarifboy Ibodullayev haqida iliq so'zlar aytish baxti nasib etganidan behatta quvonchdaman. Chunki u qancha alqasangiz, qancha maqtasangiz, qancha hurmat bajo keltirsangiz, barchasiga arzigulik inson. Tabobat ilmi buyuk Ibn Sinodan meros bo'lgan bo'lsa, ana o'sha oqqan daryo oqib bugungi kunni Ibn Sinolariga qiyos qilsam mubolag'a bo'lmaydi. Chunki bu inson nafaqat insonlarning joniga malham bo'lish, ularni ham ruhiy, ham jismoniy davolash borasidagi qilgan xizmatlari qolaversa, Zarifboy akani kelajak avlodga buyuk bir meros qoldirayotganligida. O'zining hayotiy, ijodiy tajribasini va o'zidan oldingi o'tgan ustozlarning har bir ilmu nujumini tahlil qilib, soddalashtirib, bugungi kundagi tabobat ilmiga ishtiyoq bildirgan yigit-qizlarimizga dars berishida. Hunarni asrabon netkundir axir olib tuproqqa mu ketkundir axir degan Navoiy hazratlari. Bu yigit ustozlardan o'rganilgan ilmu nujumga sayqal berib, uni go'zallashtirib, kelajak avlodga pok-pokiza qilib taqdim qilayotgan insonlardan biri. Munaqangi qudratli kuchni, munaqangi matonatni va munaqangi o'zini insoniyatning buyuk kelajagi uchun bag'ishlashni har bitta odamda topavermaysiz. Men o'zim shaxsan bu yigit bilan Xorazmda birgalikda tug'ilib o'sganligimdan, qolaversa shu yigit bilan hamsuhbat bo'lib, u yigit bilan bir do'st bo'lganligimdan faxrlanaman. Yoshlik paytidan ilmga chanqoqlik, olg'a bosish o'zining huzur halovatidan kechib bo'lsa ham, ilm uchun o'zini fido qilgan ajoyib insonlardan biri. Endi nima deyman? Agarda birorta to'y qasham, birorta bir tadbir, yaxshi kunlar bo'ladigan bo'lsa, artistga murojaat qilinadi. Lekin issiqjon odam betob bo'lsa, vrach ikki dunyo o'rtasidagi turgan ko'prik misoli. Ana shuning ilmi bilan, shuning qo'li yengilligi bilan Xudoim taolo o'z bandasiga yana bir azgina umr beradi. Mana shunday olijanob bir kasb egasi do'stim Zarifboydan men faxrlanaman, quvonaman va yuksak darajada hurmat qilaman. Shu inson bilan birgalikda zamondosh bo'lib yashayotganligimdan shodman. Nafaqat o'zim xastaligim, qavmi qarindoshim bormi, tanish bilishlarim bormi yoki bo'lmasa oila a'zolarim bormi, barcha-barchasini sog'lig'i pand berib turgan paytda albatta Zarbagamga murojaat qilamiz. Va bizning xayolimizda shunday narsa uyg'onib qolganki, boshqa hech bir vrach bulardan qolishmas, lekin biz uchun eng asosiysi Zarifchadagi shularga murojaat qilamiz. Farzandlarim ham, ayolim ham, hamma-hammasi sal izz etib joni og'risa, Zarifboy akamga qo'ng'iroq qiling, men borib bir uchrashib kelmasam bo'lmaydi deydi. Oilamiz bilan sevamiz, hurmat qilamiz. Nafaqat uni bizga shu betobligimizda yordam berganligi uchun, uni qalbi pokligi uchun, uni mehri daryo, qalbi ummon inson bo'lganligi uchun, oilasi o'rnak olish kerak bo'lsa, mana shunday oiladan, mana shunday insonlardan o'rnak olib, andoza olib umr ko'rsa bo'ladigan. Farzandlarini baxt kamolini ko'rsinlar. Ilm borasidagi tutgan yo'lida
hiç kaçan çarçamasınlar. Umurları uzağa olsun. Hemişe Tanrı Teala yaxşı günlerini peşanesine yazgın olsun. Ben fakirlenemem siz bilen.